İmgele yapan. Zarap İmgele yapan. İmgele kızalı İmgele yapan. Kolundan bir kıranıp İmgele yapan. Ayağda umumu zeden pesede. Vatlarda bora kıskanır. Vatlarda bora. Vatta ki. Hı. Oddiy süt şu kasal davolaydi men. Oddiy süt bas. Allah'dan çin köngülden sonrası adı suan davala kovuradı da. Suya sütü. Doktiyen çıkmıyor. Doktorma doktor yürür miyim o tabi var sütü yan bek onu dikler. Çıkar geliyor. Dıptırıp uşa orkani silah topluydu. Uşa sütü görüp durup. Şu anı koydan sana mesela şununca odan doğru yaptı. Güzel bir doğru sütü dedi. De hılas kıldım da. Bu yeni fakat sütü cemağına doğru için mi? Bana şu oylanı şünçelik buluşuge, kursan buluşuge, şünçelik uzgar işler buluşuge. Elbette sizler sabah sizler. Oğlum var. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yaxşı insanlar. Sağ mısınızlar? Salamat mısınızlar? Salonların yaxşı mı? İnşallah daha olası bugün Akbahane kem aldıge. Yine geldi. Havar alışıcı. İnşallah 21. sene günü Akmahane kemizi yine Toshkent şehri yapıp gitmemiz. Çünkü şu doktorlarımız gele daha tekşirudan otkize daha biz. Onu geçiyor ki hazır bir gelikte azla maslahatlaşalımız. Assalamu aleyküm, assalamu aleyküm. Kadir Baran, Kadir Onlar, yakşı mısırlar, suyu mısırlar. Büyün bir ton, hemen ya moray bulsun. Allah razı olsun. Ben de onların sağ olsun. Akmahane kemizi. Hey, bırak şu it. Akmal bana kö. Esselamu aleyküm. Hakil ne? Yaşınız? Bak çek mi? Bak dala mı? Ana. Ana. Nima hali sen nima deydi ana bulundiroqmi nima? Bulduroqmi? Bulduroq? Yo'q, bulduroqda. Qirov. Yo'q, bulduroq. Qirov, yo'q, qirov emas. Boshqa nima? Bulduroq. Kommentariyaga yozib qo'yinglar, qirovmi, bulduroqmi? Ammo hamma yo'g'ida bulduroq. Assalomu alaykum. Yaxshi, kiring, kiring, kiring. Keling. Avrash itlar bilan tanishib olar ekanmiz-da. Bayram gelsin. Assalamu aleyküm. Selam aleyküm. Keyfiyet ulaştın ya sattım da. Umum musunuz? Solunuz yaşı mı? Tiç misiniz? Berdan mısınız? Cemil ki umumlar gelme ihsan kuyuk yanmasın. Zindar yakında kabul kılmıyor. Şu barlar diyen tanıcı onun sağlık bugün. Barları gözleri boşuna sıkıyın. Hiç kaçan kesen ne meleğini birleşmesin. Her kuş gibisiler. Kalesiler. Tuzuyum siler. Yaksı oturtular mı? Silahımı çarpacağım hasta. Ne bak şu haberler, ne meyengililer. Haberler. Bu düşü yaptı. Allah razı olsun. Gece Rusya'dan Sibir Batı'dayken 2 milyon pul taşardı. Uzun uzun gelme 50 mi 100 mi bu pul düşüp durup gideceğim. Allah razı olsun. Hazır mihman küzet oldu. Yoşen yiyen adam geldi mi kendi bir grup çıkıyordu. Hey ilahım mihmandı ki üzülmezsin. Süt içersin ha ki? Evet, içiyorum. Bugün ne için çıkıyor? Bugün için çıkıyor. İki mahalle içi yaptı dediniz mi? İki mahalle. Kaynak abi, bildiniz mi içkenden ki? Ne mi bildiniz? Şey işte, halarımız oldu. Ha, süt içken dedin mi? Ha? İçim yürüyüşü gibi doğru içkenim yok. En kısa bu şey. Bu şey, en katta yutup bizi bu şey. Ne mi ki? İçini yürüyüşü gibi doğru içip duruyor güzel. Ama sen tutta bir işte, sen ne diksin içerdim. Bu şeyin içken yok bana göre. Sütten ki? Süt bilen mi? İçkenim yok ama. Bu şenge suyunu batırıp da, bu şey doğru yemsel kemeyse. Şimdi nasıl olsa yaşlı kıyına yatırdı da, şimdi doğru içmezseniz o 10 gün gece git yatırdı. Hazır. Süt kaça koyun? Yarım litreden köprak. Ben bugün aytaman deyip duruyordu. Bugün hop gelir kendimiz de. Kuda kolası hake o anı hepatit C diyeni var o. Şimdiden
Butkul çıkıp ketasizlar, sutga chiqibsiz. Ha, jo'm, men sutgan safaram ancha natijasini bildik-ku. So 20 kun ichib. Hozir men o'shani Xo'j tog'am bilan o'tirib, maslahatlashdim-da, Xo'j tog'a shunaqa Toshkentga borib doktorlarga ko'rsatuvdi, asosiy muammo miyada deyapti. Desam, yo, mayli dedi, bemalol yana bir qator tekshirtirib miyani ko'raveringlar, lekin mana shu sutni o'zi ham miyaga zo'r ta'sirini o'tkazadi. Zo'r bo'ladi. Mana videolarini ko'rib boryapman dedi. Mana misol insult nimaligi? Epilepsiyasi, sudurgan. Sudurgani kamayganini hisobi ham bir tomondan o'sha haligi siz aytgan gap ham to'g'ri, sal kayfiyati ochilgani uchun, g'amlarni unutganligi uchun ham bo'lyapti dedi. Lekin dedi, o'sha sutni ichdi dedi. Boshlagan. Ey rahmat. Tekshirib boshlagan dedi. Aslini ham ta'siri bor. Ya, jumma senda tug'ma bas ko'rgan. Shu tug'ma bas senda. Tajriba bir pelaj suv bilan yo'mi narsa bilan. Men duoda ham shukr, ko'pchilik duo qilyapti. Sal bo'lsa ham harakat ayoqda bormi yo'qmi? Ayog'imda to'g'risi yo'q. Emgalayapman. Tizzalab emgalayapman. Qizib emgalayapman. Qo'limdan tiranib emgalayapman. Yo'g'i? Shu qaragan yangilik. Bel ko'taryapti endi nisbatan doga shukr. O'zi endi yotib zerikdi, jichcha. O'zi mana shu turgan joyingizda o'zingizni ko'taryapsizmi o'zi? Qo'lim bilan ko'tarib berasizmi? Qo'llar ham tomirlar ishib ketyapti. Ya, bu bo'ldan ana shu jag'i chiqib ketadigan bo'lib qolgansiz. Kecha jichcha qo'rqitib olganlar bu kishi. Nimaga? Skoriy chaqirib doktorga olib chiqdi. Kecha bezovta bo'lib, deyim mana yuragim matga chiqib bo'lmasdi uryapti deb qo'rqitadilar mana. Doktor chaqirsangiz, skoriyga ichgan desin. Ay, endi bu yurak chap tomonimiz, tarsolar yo tetadi, urib turadi endi aka. Sizga shunaqa yo'q, u kelgan doktorga olib chiqsak, ikkiga qilsin yuragini dedi. Ikkiga yana olib chiqib, terapevtga ko'rsatdi, kardiologga ko'rsatdi, uchta doktor ko'rdi. O'sha bu ham dedi, o'sha sudurgini jicha nimasi dedi. Ta'sir edi. Bir kunda ichida bo'ladigan ishlarmi? Yo'q, 2 kun o'shunaqa bo'ldi. Karvalol berdik, ana gliksin bersam, yo'q, tinchlanavermadi. Qarasam kecha jicha chataq, balinasi ham balat. Besalomjon qilmayotdi, kecha besalomjon qildi. U 3 kun 4 kundan beri bo'layotdi o'zi. Jicha karvalol. Odam kecha ini asna bo'ldi, o'sha sudurgani jicha harakati nimasi belgisi bu ham. Uni o'zi sudurgisi bordi dedik. Alloh. Ayoqda umuman tizzadan pastida. Batlarda bora his qilish. Batlarda bor. Battachi. Yo'q. Batta umuman batlarda yo'qda. Voy sekinroq, keyin ertaga ko'karib ketadi. Sekinroq. Bundoq yorilyotdim shular deyapti. Yo'g'ida igna sanchib ham ko'raman. Aka, kecha kuch keldi shekilli. Biz hozir juda katta qadam qo'ydik. Hozir mana o'tirishni o'zi katta narsa. Kecha juda matta emgaladi o'zi sekin. Shu tizzalar emgaladi. Ha, bunday oldiga qarab tashlasan, oyoq orqaga o'tib ketadi, sudralib yuraveradi. Aka, bu mashina o'zi katta yutuq hozir biz uchun. Ajoyib emas, shetda. Sali gapingizga farishtalar omin degan bo'lsa, videoda ko'rib, uyida yo'q davolaveramiz degani. Inshaalloh, ha, ko'chada. Sizga borgilik qilmasin. O'zim ahd qildim-da, kechalar so'rayman Allohdan, ayki, duoim mash insonni bir dardiga shifo bergan g'oyibdan. Yo'q, omin o'tib qolsa eshitmaydi, safar turtirgan bormi? Kimadir ki duosi o'tib qolsa. Ketdilar, akmoxona ko'tsa, ho, deb chiqib ketib tursangiz, o'ziga olsin. Aka. Ajoyib. Mana yaxshi niyat qiluvdik, mana uje turyapsiz aka. Sekin endi mana harakat qilib tichcha yo'q, nastroyni ham hali joyiga kelib tichcha bunday asnaqni sudralib 2 kun 3 kundan beri asna qilyapman. Endi eplab to'g'ri endi ro'zg'ordan qutuldik, xudoga shukr. Men ko'pchilikni yordami bilan boshqa bilan endi o'shalar ham ancha endi baribir iloji yo'q ekan-da endi qatilmaslik. Yo'q, to'g'ri o'sha rosa miyaga ta'sirda o'tkazgandan shu narsa. Shu kecha o'shanga suyudi bide bular ildikda, yana shu ham kayfiyat bersali bo'llar bayram, bayramda o'rdi. Bo'lmasa nima qilmaydi o'zi. Seki mula ilib qarasa kecha kayfiyat. Bo'llar suyungani ko'rib ham xursand bo'lyapti. Hay loy. Xo'p, hozir battan chiqqandan keyin biz mebelchinikka boramiz.
Az gato ipten arsas borakin telefonlaşıyordu, gaplaşadı ham bo'ldi. Ana qisa biz bor yo'q, dastavka olib kelishi mumkin. Mahallada bir ikkita bola topiladi. Topsak bo'ladi. Isroillarga aytsak, aytib qo'ysak, agar o'sha yerda o'tib tursa, olib kirib bo'shatib tursangiz, hali kravatni o'rnatgan. Bo'laveradi, rahmat. Hozir gaplashgan boramiz-da. Kecha bozor qatgadur anaqa olgan ekan. Zakaz olgan ekan, mebelchi. Ustanovka qilarganim bor. Kelinni uyni o'sha yerga ketib qo'ydi. A bo'pti bo'lmasa vaqtimiz bo'lsa ko'rishib qolamiz. Shu bilan kecha ko'rishalmadik u bilan. Ishdan kech keldik, tuman qalin bo'lib ketdi. Tuman ham qalin deyapti-yu, endi men chiqmayman endi. Ha, kecha kelinni ham telefon qilib, mashina kelib o'ldi dedi. Ha, anu videoda jiz chaylab hani ko'rib qolib telefon qildimda, Halimjon turgan ekan, voytan tilemiki? Ha, yo'q, shu tumanda kecha do'qirga qattiqroq chuqurda, chuqurroq do'qiragan hali. Shuni furadan avgon qilib o'tdim, chuqurroq do'qiragan tushdim, diskka qayrilib ketib qoldi. Dan qo'yvorildi yondan keyin kechgacha ustaxonada bo'lganmiz kecha. Xudo saqlasin, tagidan shomon o'tgan. Yana nima yangilik opa? Hozir hamma yo'g'imiz tayyor edi kechga. Hamma yo'g'imiz tayyor. O'tgan o'tiribmiz, baholasa, salomat tinchlik. Bugun 20mi? 20. Ertaga chiqamiz yo'lga. Zeynani ham olib oldinglarmi uyga? Ha, xuddi Zeynani uyga olib keldik. Ha, yana ham shu ketish arafasida. Ilon yo'llari ochiq bo'lib, esa borib kelishsin. Halim Sherchi pasportlar bo'ldimi? Ha, bugun Halim Sherchi bugun pasport chiqardi. O'shani harakat qilamiz. Amallarni yaxshi bajarib kelsin. Ilon. Hammani yetkizsin o'sha yerga. Bolajonlar qani? Bolajonlar maktab bog'chada. Xursandmisiz? Shukrona xonim. Xursand, chiqib ketdim uni gidib. Ha, chiqmayman deyotgan qiz kuniga maktabga chiqaman ekanlar esa xarlab turadi. Ha, o'qisin endi borsin. Keladi darsini qilib, xursand. Chiqib ketdi u. Yaxshi, bo'lmasa ertaga ertaroq. Yettilarga. Haydarkamiz, endi qancha yetta o'tgan safar? Endi mo'tu manda tayyorlab yurganimiz. Ha, o'tgan safarning rushiyani bizda bo'ldi biz. Yo'q, nasta endi u xudo aytgan bo'ladi. Deganim borib, xudo xolasa tekshiruvlarni bir qator barani doktor doldan o'taveraylik. Chunki mutaxassis baribir mutaxassisda. Hozir misol hamma o'zining fikrini aytaveradi, u naqimi, mu naqil, men buni qilganman, bu buni. Endi hali boshdan o'tkizgan biladi uni. Maslahat berish oson. Ha, bir ikki odam telefon qilib, telefon qilishdi. Anjonda bitta doktorda aytishdi, Quvada doktor bor deyishyapti, ko'pchilikda aytishyapti. Endi rahmat, o'shanchalik e'tibor qilishi, maslahat berishyapti. Endi maslahatlashib bir to'xtamga kelinadi. Bu haligi nima desa bo'ladi, hazillashadigan narsa emas-da, hali u piyala vasta sinib qosinda yamab qo'yib, yana anaqa bo'lgan, bitta inson endi. O'shanchun oddiy mana misol sutni olaylik. Qanchalik mana oddiy bitta sut kuchini ayting. Qanchalar kuchini ko'rsatyapti? Faoliyatini mana yaxshi. Xudo xolasi bel singana bel umid qil. Qada bitta suvay sinib, taq tomografiyada chiqqanda bu bukilib qolganda. Tomografiyada. O'zi ashini yamatsa bo'ldi-da. Mo og'riqdi, o'shaniki deyshyapti. Qaysi og'riqdi? Onda birinchi musonim og'riqdi mana manatim qaqshab suva qaqshab hozir mana og'riydi bir xildi. To'g'riga voy demayman o'zim harakatim. Endi voy desam ham o'sha og'riq, dod desam ham o'sha og'riq. Og'riganda indamay yotaveraman, ey xudo o'zingga shukr, o'zing bergan dard shifosini ham berarsan deb yotaman. Bir xildi mana suvam qaqshab 11 da buragan singari og'riydi. Matta yotganimda bag'im og'rigan. Bag'im nimadan qoldi bilmayman. Endi o'g'li Xudoyu belga bilakada qilishdi, bo'sha qilishdi, eplasharmay narsalar qilishman, uni yo'nashdi. Bag'im qoldi, Xudoga shukr. Bag'imga o'tdi nimaligini bilaman. Albatta tomografiya qilishdi, sanoqdiki deyishdi. Sanoqdiki bo'lmasa, og'rib qolsa hayotingizga ta'sir qilmaydi ham deyishdi sanoqdi. Yes, va yemirilsiya. Sinib, sinoq bitib ketgan deyishdi endi. Bularning gapi. Endi o'zimga gapirgani. Yo'q, men hozir bitta narsaga kallam olmay qolyapti. Umurtqa sinig'i bo'lsa, singan bo'lsa, belni ko'tarishni boshladilar. Hozimda bukilganingizda umurtqa tomonda og'riq-og'riq yo'qmi? Umurtqa tomonda og'riq yo'q, mas son bilan mas mana dumg'azada. Dumbani ichi bilan og'riyapti. Quyim ichida. Avval dumbani o'shanga aytayapman-da. Umurtqa degan agar katta muammo bo'lganda bu
hozir bu holatni ko'rolmasdim. Yana bilmadim men. O'sha og'riqda blokada belidan shu asosiy muammo shu belda yon atrofidan ekin deyapman, shu dumg'azani oldin pastdanmikin deyapti. Shunga bilmayman, endi suvay emirilishi dedi. Lekin hozirgi meni holatni ko'rman, juda xursand bo'ldim. Bu katta yutuqda. Bizdan beri biz ham suyunib o'tiribmiz. To'g'risida yotardilar xolos-da. Bo'ynini ham ko'tarmasdilar. Bellarim og'rib ketyapti, orqalarim dedi kechirib, har matlarda chicha emgalayman dedim. Endi chicha qabaqa tashamas yuz yotayani boshlangan. O'shandan o'qiyapti-da. O'shandan ham cho'chiyapman-da, aqa tashayman, yurmayman. To'xtab bo'lmay harakat qilyapman. Tashayman, yurmayman. Bitta kasal, ikkita quvon beraydi. Endi bilmadim, asosiy qiynayotgan mana shu og'riq qiynayapti mana asosiy. Deve o'sha haligi doktorning gapi to'g'rimi-kin deymanda, miyada degan. Ha, beldiki asosiy muammo hozir miyada. Miyani ko'rish kerak, miya beryapti degan gapni ham qildi. Endi Farg'onaga bordilar, endi doktorga yomonmi? Neyroxirurgga o'pishdi, aralasa yuklashib, o'pishib, oyoqlarim urib, yinasini sanchib, grijani yoramiz. 3 kun aytishdi. Xo'p dedim, yorsalaring, oyoqqa ta'siri bormi? Oyog'im sezadimi sal bo'lsa ham desam, yo'q dedi. Hayaqqa ta'sir bo'lmasa nima qilaman yordirdim, yordirtirmadim to'g'risida endi. O'zi bilan gaplashdi. Men dedim, o'zi dedim, hozir dedim, o'tirsam o'tiraman dedim. Kishoq dedim, bir joyda o'qsam unda hamma yo'q dedim, rasvos chiqib ketadi. Nima dedim, ayoli kelsin dedi, ayolim ham meni aytgan nima qilardim, xullas yordirtirmayman dedim. Yordirtirgan yonimda yotibdi dedim, ko'rdim, to'ringi yo'qdi dedim. O'tirdi o'ziga aytdim lekin o'sha bundasi emas, yozog'ni ko'chib ketish kerak ekan, ular ham yosh katta ota bo'l ekan. Aytdim, yonimda bittasi yotibdi dedim, siz yorgan ekansiz dedim. Uni ham zo'r olib ketasan degan ekansiz, ikkita kirish olgan ekan, to'ringdan beri qimirlab yotibdi o'sha odamni. Endi avvalo xudo yo'q dedim, yorda turib qo'yib undan battar dedim. Endi ularni gapiga kirib, oyog'im sezmasa, oyoqqa ta'siri yo'q bo'lsa, uni yorda turishim keragi yo'qda endi. O'zimni o'ylab. Hozir hech kim ham kafolat bermaydi, hozir turib yurib ketishingiz mumkin, hozir mani ko'rib to'g'risi. Ha, nimaga suyunmaysiz? Sha o'rnidan turib berib tursa, nimaga suyunmaysiz? To'g'ri, endi ikki kishi tortib o'rnatib qo'ysa, jichacha o'tirardim. Endi bundaqa o'zim harakat qilib, ja o'tirib o'rayotganim yo'q edi-da. Endi xudoga shukr, mana qo'lim bilan surilib. Yaxshi, ancha sut effekt beryapti menga. O'tgan safar ham bilganman-da, aytdim-ku. Faqat dori ichmaydi deyapti. Umuman dori ichganim yo'q-da. Dori ichgan yo'q, mana sut kelgandan beri hech qanaqa. Kecha karvalol beraman desam ham to'xtab. Kecha bir balo yozishi berdi, shuni ichib tursam u uchganiga deydi. Magniy B6. Magniy B6. O'shani ikki mahal uni ham majbur ichyapti. Nima uchganiga? Ashani aytdi. Mana qo'l tillab, mattali yurak besaromjon bo'lganiga deb. O'shanga. Mangatdagi yuragingizni sut matga olib keladi aka. Ya o'zim mana qo'lamishim. Mana tillaganlar. Shunda bu aytdi menga mana doktorlarga, o'sha yotsin deydi-da, shunchalik yurak anaqasi bilan voy biz yotolmaymiz, 21 kun Toshkentga boramiz. Sen bu mis o'shani hayajoniga juda ta'sirlanadi. O'zi bilmagan holda ruhan hayajonlayapti. O'shani bo'lishi mumkin, hali ta'sirini o'tkazishi mumkin. Mana bu xursandchilikdan o'zi va harakatlarni ko'rib o'shandan hayajonli bo'lgansiz. Doktorlar bo'lishi mumkin, aka, misol xayolingizni o'tkazishingiz mumkin. Bo'lishi mumkin. Biz qanchalik kutyapmiz? Nimadir ekan deb o'ylanasiz, baribir. Yaxshi narsalar o'ylaydi, aka. Yaxshi. Xudo xolasa zo'r bo'ladi. Mana shu o'zi katta yutug'imiz mana shu. Gaplar bilan qaytdinglar, yaxshi nimalar bilan deb o'tirib biz mana qancha suyunyapman, o'sha yerdagi yengilligidan beri yaxshi xabarlar eshitildi deb duo qilyapmiz. Siz borib kelgandan mobada agar glaznoylar kelgan bo'lsa, sizni ham qator ko'rsatib olamiz. Ko'rsatamiz, aytaman deya so'raymiz, ko'rib beradi. Ha, yaxshi. Ya to'g'risi. Bu katta xushxabar. Suyunib o'tiribmiz o'zimizga. Shukrona ko'rib nima dedim? Yo'q, shukrona ko'rib quchoqlab yig'ladi bir pas. Asal o'tirganiga hozir duolar qilgan, qo'yib beraman mana. Sizga kecha tashlayib turib so'ramasdan narsa tashlamaydi. Kichkina chopinib o'tirib olib. Duo qilgan. Ha, xotasxon duo qilgan. Ha, duo qilgan. Hozir mana qo'yib beraman. Duosini ko'rsangiz. Tur deydi bechora, maylasi bolalarni xudo rahmat. Oling. Otamek. Otamek. Osa. İlk
O'zingga shukr dedim. Bu nechchi yosh bu bola? 4 yosh bo'lgan yo'q endi. Bahorda nechchi yosh bo'ladi? Lekin nima bo'ladi? O'sha qimmatga kelib emgalabatda o'tirgan joyda o'shna qilib suyunib bo'ldi. Bolalarni ham Xudo bergan ekan-da sizga. Bu 3 yashar bolani Bu yaşar. Ben 3 yaşardım. Boyu var. Ödümüz boyu varlı için 3-4 yaşardı baytanı. Aşkottadı baytanı. Şu boyu varlı için en dair. O da anayın akınasını. Şükür. Hıda halesi aşılarda duası bir güzü aradı o da sizi. Suyunup, mette oturgenci oydu. Sınakını dua kıldırdı. Aşılarda aşı böyle asası. Kızım şuna diyor bu. Tür kelip. O'shanga matga kravatni yasatib olib kelyotib, yo mebelchi bilan gaplashib, yoniga birorta haligi ushag'ich yo turnikcha purnikcha qildirish kerak edi, endi mashg'ulotni boshlash kerak, agar shuni olib turgan bo'lsa. Muzlab qolmaslik kerak. Qanaqa kayfiyatda bo'lishdan qat'iy nazar, mana shu narsani to'xtatmaslik kerak. Biz haligi nimani unda temir bor ekan-ku? Unda o'sha bor biradigan. Hadana Hadi turbucha hasan. Turbucha hadan dedimmi? Ha, turbucha alyuminiya bo'ladi. Bitta yog'i bor. Na qilib? O'shnaqada turgizib ko'raylikmi deyapti. Farg'onaga borganimda aryapti kasblardan so'rab chozib surishtirgizdim-ku, hatto yo'q ekan. Hali kecha tomografiyaga borganda ko'rdik. Ko'rsaman. Ko'rdik. Mo ayaqqa sal qon yuradi. Shunaqa topib olib kelaylikmi? Asaqa topish iloji bormi deyapti. O'sha Farg'onada bitta ayol yurganini ko'rdik-da o'sha qani. Voy, o'shnaqa topsa bo'lar ekan-da-di. Bo'lishi mumkin, ammo ashim bilan mashg'ulot qilib eplasa bo'ladi. Endi mo'jizcha qimillayotganimga dichamdek tikka tursam ham yurolmasam ham endi yurgani uni tort ayoq yurish kerak-ku yurgani. O'shanda ham tikka turgisak, hali hech bo'lmasa bir 5-10 minut tikka tursam ham salmiday qon pasga qarab panja bosilgandan keyin yurar. Men unaqa narsani ko'rmagandim. Ashta ko'rib o'sha narsa. Yo'q, bor unaqa narsa. Uyqu qanaqa bo'lyapti uyqu? Uyqu zo'r. Uyqu yaxshi. Uyqu o'rnaldimi? Albatta, uxlamasdi. Bolalarga ham chizaylikmi deyapman, u ko'p grip bo'lgani. Grip boshlanyapti o'zi. Boshlagandan keyin siraz otilib, grip ham yo'q. Bu narsani. Bolalar dori ichadi, men dori ichganman. Ichganmi? Bolalarga dori ichkizdi. Ozgina ro'mol avval. Hozirda olgan rahmat, ko'pchilik mana. Ha, inson endi. Uyini sotaman, joyini sotaman, deb Hindistonga boraman, o'ringanlar mana shifo topyapti deyishyapti. Havola Xudo, endi tanijoni sog' bo'lsin o'sha odamni ham. Martabasi ulug' bo'lsin. Iloyim, shu yerda bo'lganda o'tirganda xursand bo'lib o'tiribmiz biz hozir. Agar uzoqda bo'lganda ko'pchilik uni hali bilmayapti. Men suyunyapman, o'sha shatta ochilgani ham yaxshi bo'lgan ekan bizga o'xshab. Menga shunaqa savollar keladi-da. Oddiy sut shu kasal davolaydimi deydi. Oddiy sut bas. Allohdan chin ko'ngildan so'rasa oddiy suv ham davolab qo'yadi-da. Pultim suv beraman, suv beraman desa. Beraman desa eshitmaymiz. Endi million sarflab keldik biz deydi. Shuncha millionlab sarfladi, hech bo'lib o'zgarish bo'lmadi. Shu oddiy bitta sut davolaydimi deydi. Hozir mana shu gapingizga yana gapirish joizmi, joiz emasmi? Haligi Hindistondan kelgan dori bor, hali ona bola. O'shani ichdi, to'g'risi yoqmadi oshqozoniga.
to'xtatib, o'shaning uchun biz sut tushadik. Mana sut hech qanaqa zararli. Bir oy ichmadim, to'g'ri, oshqozonim chidamay qoldi. Dorigami? Ha, u katta ham, endi ashini ichsam oshqozonim bor ham. Bir kun sinab o'qib ichmoq oshqozonim. Dorini chaynam ichaman men o'zi. Qanaqa dori? Buni chaynadim, shunaqa vaqt qo'ragan. Oshqozonim kechasi bilan og'riq inqillab chiqdi. U har 24 soat ichish kerak ekan. Oxiri ichmadim. Har kuni bittadan ichish kerak u dori. Ha, har kuni kechqurun soat 8 da ichadi, 2 ta ona bola. Onasini 8 ichsa 20 degan bolasini chertdi. U qancha ichish kerak u dorini? 3 oy degan. 3 oy ichadi. 3 oydan keyin ichganda oshqozonda og'ritadi, o'zi 3 oyda rasvo qilib qo'yadi. O'sha ichmay to'xtatib qo'ydik-da hozir. To'xtatib qo'ydim to'g'ri. Endi dedim, ichavering, foydasi bor. Endi dedim, buni hozir uni aptekada 5 million degan, o'sha 6 ta pachka degan 5 million degan o'sha paytda. Unda men sizlarni tanimasdim. Keyin dori qimmat ekan, to'xtanchi deb videoni ko'rib o'tirib, tuya sutdi. To'xtanchi, ha, doktorma doktor yurolmayman, tabiiy va sutdi ham bekor-bekor chiqargan yo'q deb turib, o'sha orqali sizlarni topdim-da, o'sha sutni ko'rib turib, o'shani foydasini, masalan, shuncha odam boryapti, biz ham bir borib ko'raylik deb xulos qildim-da. Bu endi faqat sutcha mahalla dori ichmayman deb. Yo'q, aka, sutmi? Tuyani olib kelib beraman, aytdi, sog'ib turib, bir ham o'zi kimsiz, bejiz kirgizdim. Ha, shu dorini kelganda shu 3-4 kun ichdi, bir hafta ichdi. Agar xohlasangiz, aka, mana sal o'zingizni tiklab olsangiz, mana sutni ichib, aka borib kelaveraylik. Aka, yotaman, siz sharoitdan qildirib beraman. Bemalol bor, damni ham olaverasiz. O'sha yerda sejiz bejizchi. Bu misol uyda olib kelib ichsangiz ham bu tarkibini yo'qotmaydi, o'shandoq turaveradi. Ko'pchilik aytadi, voy, svezi ichish kerak, boshqa mana. Men olib kelib beryapman, uyda saqlayapti, ichyapti, foydasini ko'ryapsiz. Bu yozda ham xaladeniga qo'yib saqladik. Hech qanaqa nimasini buzmas ekan. Odamlar har xilda, fikri har xil. Endi birovni fikriga qarshi chiqalmas ekansiz. Ko'pchilik aytadi, yo'q, buni svezi ichish kerak. Kimga bo'lsa eshitsam, jigar to'g'risi, voy, ashan ichinglar, biz foydasini bildik deb o'zim ham aytayapman, nimaga? Bizga o'xshab qiynalmasin. Oldin dalada yurgan anaqa bo'lish kerak, tuya bo'lish kerak. Turib boqqan tuyani suti shifo qilmas ekan. Dalada yurgan har xil o't deydi-da, undan o'shaniga yegan foyda. Mana o'sha fermada turgan tuyani sutini ichyaptilar. Bir joyda bir xil narsani yeydi, effekti zo'r. Endi mana dalada yurgan o'tda siz aytmoqchi, har xil o't bor. Bemaza betasi narsalar bor, zaharli o'tlar bor. Biroq garantiya bermaydi, bor bitta tishlab yeb qo'ysa, onaning sutini singari ichasiz, u o'tadi. Hidi ham shunaqa shirindi. Lekin sutni o'zi juda ham shirin bo'ladi. Shirin, juda shirin. Ha, anaqasi bo'lsa, ichcha. Ichdim sut o'zidan. He, u anaqa aralashmada jitcha. Ya, mayli, u doridan minnatda yaxshi. Bu qattiq dorilardan ko'ra yaxshi deb. Hozir kechagini kelganingizda deb men dorilar olib chiqib bergan pulga egadim. Bu salafan deylar. Endi dedim, bu bitta ikkita ichilgani qaysi hafta ko'radi? E, aka, bilasizmi, nimadan xursandman? Kayfiyatingiz ko'tarilib, mana harakatni boshlay. Bu bundan oshiq xursandchilik yo'q. Aytyapman, ancha haligi yurishga umid uyg'ondi-da. Ko'rdilar yana. Faqat menda bo'layotgan narsa miyamniki. Nima deydi? Ko'proq xotira jitcha aqaba ko'p bo'lyapti. Asl miyani kishi miyaga deyishyapti. Misol narsani qo'ysangiz, qayerga qo'yganingizni esidan chiqarib qo'yadi. Shu muammo bo'lyapti, qorong'i muammo bo'lyapti. Ertalab soat 6 da ichkizamanda, 6-6 yarimgacha namozdan keyin olib kelib ichkizaman. O'rtada 1.5 soat o'tadi-yu. İçip yani çiçek yoğurt yiyip olmasa borlar uflayak demek ki bir pas bir uflap gözü ilene benim ben süt içtim süt top gibi diyordu da. O hazır içtiyiz ki yiyen de yap çiçek hale gibi ketip kol yaptı. Fotoğra. İsten çıkıp kol adı numak yani. Kayıta dersin herke. Anasını kayıta dersin. Ben süt bilen de oğlayayım. Açılmaz. Şimdi itteki borup geli oraya ile için. İtteki borup geli oraya ile için. Telefon vermenizde uçur var abi. Yani hatırası falan da oluyor. Chip miyada chip to'lib qoldi. Sizlar o'tirib qoldi. Sizlar bilmaysizlar, men u chipni sug'urib yangi chip solib ketganman. E, ana. Ajoyib. O'sha yangi chip meni hozir to'layapti, sekin-sekin men xursandchilik. Ajoyib. Rahmat. Xudo xolasi. Mana, hurmatli qadrdonlar, bizni kuzatib turgan insonlar, mana ko'ryapsizlar. Yo 10-chi yo 11-chi videomiz chiqdi-da. Mash oylarda shunaqa. Bundan 2 oycha bo'ldi. Mana 2 oycha oldin opamiz murojaat qilganlar, bizni
yani kuzatib turgan insonlar uchun ma'lumot uchun aytib o'taman. Bu inson o'zi kim degan insonlar. Akmoxon akam shu murojaat bilan chiqishgan. Hozirgi kunda Akmoxon akam yana qaytarib o'tamiz. Bir emas, bir nechta kasalliklari bor. Shu bilan kurashib kelyaptilar. Mana ko'p yaxshi insonlarni ko'magi bilan inshaalloh shu holatga keldik hozir. Zo'r. Alhamdulillah. Alloh rozi bo'lsin hammalaringdan. Endi xudo xolasa yana bir iltimos duo qilib turasizlar. Ertaga biz yana safarga otlanamiz inshaalloh borib. Shu asosiy bo'lgan doktorlar ertaga kelar ekan, ertaga tekshiruvlarda inshaalloh o'tkizib turib, ana unga qarab harakat qilamiz. Maqsadimiz mana shu Akmoxon akamni oyoqqa turganini ko'rish. Hammani ham maqsadi shu. Shuning uchun iltimos qilaman, mablag'dan ko'ra ham azizlar duo qilinglar. Chunki juda ko'pchilikda duosi juda ko'p narsalarga qodir. Mana o'zlaring ko'ryapsizlar. Imkoni borlar, ro'zg'ordan orttirganlar, apsaniyada men katta raqamlar qo'yadim. Befarq qolmaysizlar. Kim qancha imkoni bo'lsa, qo'ldan kelgancha bu majbur emas. Imkoni bor insonlar shu oilani bir xursandchiligiga bir hissa qo'shasizlar degan umiddaman. Nima dedingiz aka? Men bo'lmasa borib anuni gaplashay. Aka, opa, hozir. Mayli. Ana qisa yo bugun ertaga. Bugun biz kela olmay qolsak, dastavka qilib jo'natirib yuboramiz. Bolalar bo'lsa, olib kirib o'rnatib berishlar. Bo'laveradi. Aka, hamma-hammani. Men endi elchiga o'lim yo'q. To'g'ri tushunasiz. Menga telefon qilyapti, farzand talab insonlar bor. Musofirda yurgan, uy joy qilaman. Bemor insonlar bor, o'zi bemor bo'lib turib ihson qilayotgan insonlar bor. Alloh razı bo'lsin. Juda ko'pchilikda. O'shaning uchun endi nom-ma'lum aytmaymiz, hammasini chiroyli duo qilib bering ekan. Ular siz Akmoxon akamdan duo bering deb so'rayotgan insonlar. Chiroyli. Amin, parvardigor. O'zing ko'rib o'tsan, o'zing bilib o'tsan, eshitib o'tsan, parvardigor. Kim nima niyatda duo so'ragan bo'lsa, niyatiga yetsin, parvardigor. Farzand yo'llarga farzand, kasallarga, menga o'xshaganlarga shifo. Uy joy qilaman deganlarga uy joy. Kim nima niyatda qilgan bo'lsa, ehsonini o'sha niyatda o'zlariga qaytarsin, barbardigor. Tana jonlarini sog' qilsin, avvalo iymonli qilsin, kasal bo'lmasin, dard chekishmasin, bolajaqalarini orzu havasini ko'rsin, ota-onalari borlar, ota-onalarini orzu havasini ko'rsin, barbardigor. O'zing yaratgansan, o'zing ko'rgansan, bilgansan, barbardigor. Shu ko'rib turgan obunachilar, duo qilganlarga ham sog'-salomatlik tilaymiz. Hech qachon kasal bo'lmasin, tanajonlari sog' bo'lsin. Menga bir bergan bo'lsa, men bo'lib qaytsam ularga. Avvalo iymonli qilsin, barbardigor. Yana bir gap azizlar, mana shu oilani shunchalik bo'lishiga, xursand bo'lishiga, shunchalik o'zgartirishlar bo'lishiga albatta sizlar sababchisizlar. Alloh rozi bo'lsin hamma halimlaringdan. Avvalo e'tibor uchun rahmat. Mana xursandligini ko'rib biz ham xursand bo'ldik. Ilohim mana shu xursandchiligimiz bardavom bo'lsin. Ihson qilayotganlardan Alloh rozi bo'lsin. Inshaalloh tez kunda mana xursandchiliklarimiz ko'payadi. Mana kunduz ham safarga otlanyaptilar. Assalomat borib kelsinlar. Bundan tashqari mana vujud bellarni ko'taryaptilar. Inshaalloh ertaga kelsak, oyoqlar bilan turish Akmoxon akamga ham nasib qilsin. Hamma-hammalaringga rahmat e'tibor uchun, befarq qolmaganlaring uchun rahmat. Ilohim hammamiz jannatlarda birga bo'ldi. Sog' bo'linglar azizlar, salomat bo'linglar. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha hamma-hammaga xayr qilaman. Sog' bo'ling. Odiljon Hamidov boshchiligidagi Sarbon shifo sanatoriyasida tabobat asosida shifobaxsh tuya suti yordamida quyidagi kasalliklarga shifo topishingiz mumkin. Jigar xastaliklari, sirroz, gepatit B, C, qandli diabet, allergik kasalliklar, oshqozon-ichak kasalliklari, buyrak xastaliklari, yurak-qon tomir kasalliklari, asab kasalliklari, bronxit-bronxial astma, tuberkulyoz o'zma kasalliklari, psoriaz kasalliklari bo'yicha murojaat qilishingiz mumkin. Shuningdek, shifo maskanida dam olish va tibbiy muolaja xonalari, sayohat hududlari mavjud. Salomatligingizga hozirdan qayg'uring.
Murojaat uchun telefonlar 91lik kod bilan 668 5200 99lik kod bilan 406 0080 manzil Farg'ona viloyati Toshloq tumani.